Odamlar yengil sanaydigan harom amallar. Ovozli kitob. 21 bo'lim. Ayol kishi shar'iy sababsiz eridan taloq so'rashi. Ba'zi ayollar oilada uchrab turadigan arzimas kelishmovchiliklar tufayli yoki so'ragan mablag'ni eri bermasa, yo aytgan narsasini olib bermasa, eridan talog'ini so'rashga oshqadilar. Achinarlisi, gohida bu ishga ayollarni o'z yaqinlari onalari, yo opa-singillari, yoki dugonalari undaydi. Ba'zi ayollar, erkak bo'lsang talog'imni ber deb, erining asabi va g'ururiga tegadigan gaplar bilan uni taloq qilishga chorlaydi. Ma'lumki, taloq sababli oilalarda parokandalik, bolalarning bebosh qolishi kabi yomon oqibatlar kelib chiqadi. Ko'p ayollar keyinchalik bunga afsus nadomat qiladilar. Biroq unda kech bo'ladi. Shu va shunga o'xshash bir qancha sabablarga ko'ra shariatimiz xotinning sababsiz taloq so'rashini harom qilgan. Savbon roziyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. Qaysi ayol biron sababsiz eridan taloq so'rasa, jannatning hidi unga haromdir. Uqba ibn Omir roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda esa xulu so'rovchi, ya'ni mablag' evaziga eridan taloq talab qiluvchi va eridan o'zini tortuvchi ayollar munofiq ayollardir deyiladi. Ammo shar'iy sabab bo'lsa, taloq so'rash joiz. Shunda yuqorida o'tgan tahdid doirasiga kirmaydi. Masalan, er mast qiluvchi ichimlik ichishga yoki giyohvand moddalar iste'mol qilishga mubtalo bo'lgan bo'lsa yoki ayolini harom ishlarga majburlasa, unga azob bersa, zulm qilsa, yoki uni shar'iy huquqlardan mahrum qilsa va nasihat foyda bermasa hamda isloh yo'llarini topa olmasa, dini va jonini saqlab qolish uchun erdan taloq talab qilishda ayolga gunoh yo'qdir.